Ma sono così. Azamat. Bo'ling olib keling uni yemaqqa ko'p kelib boshlaylik, e? Odam shundan qisqada ko'rdik, e? Jamoat tartibi. Tega, Malik. Tayla, halo. Qani jekta bi, ey. Qani buzo. Jekta bi ham buzo. Bo'lar, chortaqa kelinglar hammalaringiz. Qani sizga chiqish qo'ngani? Ma, ey. Ey, bacha. Ay, mushim odamga jo'nab ketmaydi. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, mezbonlar. Mana bugun Xudoyberdiyev Murod Qulqamizga katta to'y tantana. Shu o'g'ilchalarini, nevaralarini to'y qilibdi. Qo'shaloq to'y ham kelin olib keldi. Nevaralarini sunnat to'y qilibdi. Bularga baxt bersin, o'sha kelin kuyovga, o'g'illariga umr bersin. Xalqimizning eng yaxshi yigitlaridan biri bo'yaga yetsin. Hurmatli o'rtoqlar, mana shu yerga qancha polvonlar kelgan, mehmonlar kelgan, shu kelgan mehmonlar ham, polvonlar ham sog'-salomat kelibdimi? Sog'-salomat o'ynab kulib uyiga borsin. Va hoji bolalar, bolalar bitta duo beringlar, mana shu ko'pkarini yaxshi o'tishi uchun. Amin. Amin. Alloh. Polvonlar, bu yoqqa kelinglar. Bu yoqqa kelinglar. Polonlar, sizlardan iltimos. Bir-birlaringizga mana bu pastga tushib, ulug'ni ko'tarib berish. Yo bir-birini shu jiloyini ushlash. Bizlar o'sha davraga odam qo'ygan, kelib aytadi bekor qilamiz. Shu uchun polvon degan agar noming bor, o'sha yerdan ko'tarib o'zing olib kelaver. Solim mana bu yerga yetarli sizlar uchun faqat mag'al qilmasdan, to'paran qilmasdan mana shu o'yinni yaxshi o'tkazsak hammamiz uchun yaxshi. Traktorda haydadi, ey. Hayda, Telxon. Telxon. Mana piyoda bolalar yuqoriga chiqinglar. Yuqoriga chiqinglar hamman. Chiq yuqoriga. Traktor gort ulug'di. Yo, traktor gort. Ko'tar.
traktör üstüne koşuyor. Ne bonito. Traktör bak. Tez ayda torku, tez sessiz ayda. Çorta kaydı bir kaki. Ortu bul bana bunu. Ort. Takkane ort. Zor. Tolkun. Takaları kursa kanan ne? Takaları şu. Tolkun Haydar. Bana şu uçta ulogda 50 bin sonradan de paylaysam Ankara. Uçta ne mi uçta ni paylaysam düşündün mü? Ankara o. Ortaka paylaysam pastan yukarı kalıp paylap gelesem. 50 bin sonradan pol olan Haydarlar. Dört oğlan bana şu töyge töyünü blank eden yigitlerin nomini ben birime bir ayıp etsem. Kamangaron'dan Ulfat boyunun nomiden bir tüya. Ziyopoğlu'nun ve Musurmon Tagos'un nomiden bir toy. Jörebek Tagos'un nomiden bir tane. Kamangaron'dan Ravşan Rozukulakani oğlunun nomiden bir tane. Kamangaron'dan Şükürlü Doktor nomiden bir tane. Sait Vagaşlı Kışlogi'den bir tane. Kamangaron'dan Maylun Tagos'un nomiden bir palos, bir taka. Hasan Polo'nun nomiden ekta tane. Muhiddin Şamşakar'ın oğlunun nomiden bir koy 50 bin son pul. Kamangaron'dan Temur Akan'ın oğlu Orzu nomiden bir taka. Hayda hulu. Halol. Polvon ki halol keling polvon. Surxondaryodan babas polvon keldi 50 000 so'mga. Qashqadaryodan keling. Qashqadaryo Surxondaryo ber kelavering. Baxshilar yurti. Qashqadaryoda Yusuf boy atdi. Qashqadaryodan Yusuf boyning oti bilan papas polvon keldi 50 000 so'mga. Kamangarondan Qulichi akaning nomidan bir palos. Kamangarondan Bektosh Qulichi akaning o'g'lining nomidan bir gilam. Hayda polvon, halol. Elishdan Malik polvon keldi 50 000 so'mga. Yakkalaysan polvon, yakkalaysan. Qo'yishlarini qo'yaveringiz kegan. Teganadan nozim polvon, Bahrombo noti. Teganadan nozim polvon keldi, Bahrombo noti bilan 50 000 so'mga. Haloling bo'lsin polvon. Baka. Nemadray so'm. Malla brigadirining oti bilan Malik polvon 50 000 so'mga keldi. Haydi hep oğlum. Oğlum ama oğlanlardı. 50 bin sonunda da uçtan koparıp taylap ki. Neman reis o mu baya geldi? Ama sen değil mi? Neman reis. Reis boğlar, Muradullah Aka Hoca Boğ. Çortaka kelimler. Moşinga çıkın lan Moşinga. Neman reis, Raptorsuz reisi. Çıkın lan Moşinga. Hayırlı boya gel, hayırlı reis. Hayırlı Hacı Boğ reis, boş gelin 4 dakika. Otakıl. Otakıl bu Hacı Boğ. 4 dakika gelin, 4 dakika.
Biz ovacı bu. Maşinga çıkınlar, kelinler bir dakika. Joy klip koyduğun sizlerle kelinler. Ulaşın ayıspo kelin maşinga. Köy ekalarının nomidan 10 ta qo'shqor, 10 ta tana. Ey, bu sayda gida, ey, ma, ey, Boraver, boraver. Hayda polvon, hayda. Hayda polvon. Halol. Yaşa Siroj polvon. Baxmaldan Siroj polvon keldi 50 000 so'm pulga. Urgutdan sport, meros sport oti bilan. Zayni Shpirdi oti bilan Samandar polvon keldi 50 000 so'mga. Rahmat polvon. Sam polvon keldi 50 000 so'mga. Chetdan Nodir polvon oti bilan. Haloling bo'lsin, ol polvon. Samandar hayda. Zayni aka keling o'rtoqqa. Zayni Shpir. Orta bol ey. Haydi. Usta taylasan, usta dedim, usta taylasan. Ekte desem, ekte taylasan. Bana kara. Uzavrak obor. 50 bin sebep. Polonlar, takkaları yengil. Hiç türlü sobakan içiga. 40 kilo çıkmaydı. Şu ucu çulbur kımasam hop kere veringler. Kamangar ondan. Kılıç Brigadir'in nomiden bir takka. Kamangar ondan. Sultan Akay'ın nomiden bir takka. Kamangar ondan. Yusuf Polvon'un nomidan bir takka. Kamangar ondan İsrofil Amaksi'nin nomidan 5 ta gram. Kamangar ondan Fozilaka'nın nomidan 2 takka. Kamangar ondan Tağosi Mümmin'in nomidan 1 tane. Fahri bir de çortak ki bir yakı ki. Ulfat Dukası Fahri bir yakı ki. Kamangar ondan Hasan Begali Boboni oğlunun nomidan bir tane. Kamangar ondan Muhammed Ahad Boboni oğlunun nomidan bir gram. Kamangar ondan Dilşot Ahro Rakani oğlunun nomidan bir taka. Jafar Sadri'nin oğlunun nomidan bir Nokia telefon. Kamangar ondan Cahongir'in nomidan 50 bin son pul. Kamangar ondan Mirza Ali Akane Mirza Ali Amaksi nomidan 2 ta gram, oğlu Murad Ali nomidan 2 ta gram, cami 4 ta. Kamangarom mahalla Rabbimni nomidan 50 bin son pul. Ashur Ali Akane nomidan 2 ta gram. Kamangar ondan Zayni Bojasinin nomidan 2 ta gram. Kamangar ondan Dilşod oğlu Diyor Bekri nomidan bir DVD. Hayda polvon halol. Uzun kısada Fahri polvon kelle 50 000 so'mga. Hayda polvon. Hayda yakkal. Qo'y javri qo'y beray.
Rustan Sofxona Shonbani oti bilan azamat polvon kerdi 50 ming so'mga. Mergancha'dan Akram akani oti bilan azamat polvon keldi. Xayrulla Hojiboni oti bilan azamat polvon keldi 50 ming so'mga. Hayda. Amon Qotandan Xayrulla Hojiboni oti bilan azamat polvon keldi 50 ming so'mga. Svetnoy. Ey. Yakto bir televizor Svetnoy, bir gilam, bir sotoy telefon, bir gaz pilta ironniki, mantu qazon, yana bir telefon, o'tdu gazmol, termos. Adiol. Bahodirni jo'ralaridan qo'yilgan 9 bo'ladi bu. Bahodirni jo'ralarining nomidan 9 bir tana, bir svetnoy televizor, bir gilam, bir telefon, bir gaz pilta ironniki, mantu qazon, yana bir telefon, bir dazmol, bir termos. Hayda polvon, hayda Alisher polvon, hayda halol. Giyos raisi oti bilan Alisher polvon keldi 50 ming so'mga. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Mana bugun Kamangaron qishlog'ida katta to'y, katta tantana. Mana shu Kamangaron qishlog'ida har yili 3-ta 4-ta hojinda katta to'ylar bo'ladi. Shu Kamangaron xalqiga ham ming rahmat. Mana shu urgutimizda hozir 41-chi ko'pkari chopilyapti. Mana shu Kamangaronda hozir 3-ta ko'pkari ro'yxatga qo'yilgan. Shu 3-ta ko'pkari ham bir yaxshi o'ysin. Mana shu to'y bo'layotgan bolalar ham umri uzoq, rizqi faroq, bolalaridek, otalaridek yaxshi insonlar bo'lsin. O'g'aynilar, mana shu urgutimizga ko'z tegmasin. 41-ta ko'pkari bor, hech qanday yerda bo'lgan emas. Bo'lmaydi ham. Shuning uchun bunga nashkurchilik qilmasdan yaxshilab chiroyli chovishimiz kerak. Xalqimizga ham ming rahmat. Mana shu tomoshabinlarni ham hammalarini mana shunday katta katta to'ylarga yetkizsin. Sog' salomat bo'lsin. Dunyomiz tinch bo'lsin. Mana shu ulohni loy emas ekan, tugun bo'lmaydi, jip solmaysiz. Atta kiram bo'lmaydi. Mana shuni bir chiroyli qilib o'tkazishimiz kerak. Mana bu yerda Shonazar rais raislikda o'boryapti. Mana shu Shonazar raisni nima degan bo'lsa shunisi shu ma'qul, shu aytganini qilasizlar. Kelib berga jip sop, Shonazar raisni ham berda o'tirgan oqsoqollarni ham boshavruq qilib o'tirmanglar. Hammalaringda ishlaringga omad, sog'-salomat bo'lar. Mana shunday to'ylar rayonimizda yana ko'payaversin. Rahmat so'z berganingiz. Hayda bo'ldi yakkalabga. Hayda. Hayda yakkalaysan. Qayin deb olib kelsin, tegma. Hayda polvon yakkalaysan. Ha, kam qoldi. Qo'y. Qo'y. Ey jonivor, qo'y. Yakkalaysan endi. Halol. Nodirni otim. Husanboy halolladi. Nodirni oti bilan Husan polvon keldi 50 ming so'mga. Hayda. Meros polvon keldi 50 ming so'mga. O'zini oti bilan.
Man qara ey. Ey git. Manga uloqlarni ko'rsat, endi mana jondor qo'yamiz. Tanamni bir nima qo'yamiz. Ko'rsat qani. Kalonlashga o'lmaysiz mo, kalonlar. Qaysi kattasi? Ha? Ey, u yoqqa, u yoqqa. Manga ko'rsat. Uloqni mana ko'ray. Ana shu nima qizil uloq bor-ku, qizil uloqda. Bir tana deb taylaysan. Mana bu ikkita mayda uloqda, mana qara. Manga qara. Mana bu qara uloq bor-ku mana bu yerda. 50 ming so'mdan deb taylaysan. Birinchi tanani taylaysan pastga. Eshitibsanmi? Ikkitasini 50 ming so'mdan deb bir-biridan ajratib taylaysan. Hayda, mana shu quloqi yo'q. Mana shu quloqi yo'q. Faqat bir tana. Qizil. Man qaraman, lekin ko'tarib bermanglar tushib. Bu yerga odam qo'ygan. Kim ko'tarib agar bir-biriga uzatsa ularni bekor qilamiz. Xafa bo'lib yotma, mehnating bekor ketadi. Hoji bolalar, rais bolalar, mashin sizlarga qarab o'tirib turib, yerga sizlarga joy qilib qo'ygan. Chiqinglar bu yerga, chortaqqa chiqinglar. Boya men aytgan odamlar chiqinglar. Zoir rais bo. Chiqinglar. Seki tushgan. Chiqadigan bo'ldi. Mashin bilan Zaporoz kimni o'tida manga ayt. Rais bo. Mangali chiqishlang. Mashinadan tushib qo'yaman. Siz manga kishi kerak deb kishi qo'yib boshqasini yuborsin. Biladi hammasini yigitlar. Bo'lni chatasi. Man hech narsa qarab o'tiraman. Yo'q bo'lmasa o'tiramiz endi. Rais bo, davlat ishini. Ey do'stlar, yo'q. Oqshom kelgan biz. Ey xachlar. Sizlarni ko'rib ular ham keladi. Nashalinglar keldi hozir. Soat 3 ga tamomlaysiz. Bahodir sinfdoshlarining nomidan bir maskuj mashina. Davlatning sinfdoshlarining nomidan bir Zaporoj mashina. Hojibo. Moshin ustiga hammalarni chaqiring. Hayda Ziyopovon. Jilavini qo'y. Hay jilavini zo'p kelsin. Bu qanoqang, bu ingullik. Hayda Ziyopovon. Jilov dushlar halol. Qani tanani o'chir. Bir tanaga Ashiralik kimiz yo'q kim ekoy bir odam. Qangarondan Ashirali akani oti bilan Ziyopolvon kirdi bir tanaga. Qangarondan Ahror aka Noqulmalimni o'g'li 50 ming so'm. Qangarondan Jasur Xudoyberdini o'g'li 200 ming so'm. Qangarondan Akmal Pochosi 50 ming so'm. Erkin aka Qangarondan Murod Qulni bojalari 140 ming so'm. Halol bo'lsin. Qaylo rais to'g'ri bilan g'ayrat bo'ldi. Go'stan Sobir Valini oti bilan g'ayrat bo'lganga 50 ming so'mga. Ke, bo'l so'limingni ol. Yangi o'g'il ekan. Uloq dortgin. Man qara. Mana shu quloqi kesilganim bilan bor-ku uloq. Pastdan bitta jondor taylaysan. Tushunmi? Takka yo bir tanami shuna qilib taylaysan. Adilni qo'yuvni. Usmon, eshitibsanmi? Sen boshqaribsan bu yerda? Eshitdingmi? Hayda. Bir taka deb taylaysan. Bir taka, ikkitasini 50 ming so'm pul deb taylaysan. Shokir g'ay, bu yoqqa keling. Oy, Shokir g'ay. Bu yoqqa keling. Nigir mamur.
Murod Kulli Bojasi Erkin Akan'ın nomlaridan 140 000 so'm. İlhom Bolasi'nin nomidan 140 000 so'm. Xayrullo Pochasi'nin nomidan 100 000 so'm. Kamangaron'dan Said. Sama Toshturdi Akan'ın oğlunun nomidan 50 000 so'm. Kamangaron'dan Ellik Bobo Tagosi'nin nomidan 100 000 100 dolar. Kamangaron'dan Ramon Akane oğlu Zahir'in nomidan 100 000 so'm. İspanza'dan Oktam Akane'nin nomidan 50 000 so'm. Urgut'tan Nemad Reis'in nomidan 200 000 so'm. Vagashti'dan Ruzukul Kassob'in nomidan 50 000 so'm. Tolkun Traktörçü'nün nomidan bölesi 50 000 so'm. Murat Kulli bölesi Gaybillo'nun nomidan 50 000 so'm. Komül Brigadir Yalpok Tepa'dan 50 000 so'm. Yona Kışlok'dan Kodurboğun nomidan 20 000 so'm. Kamangaron'dan Sörop bölesinin nomidan 100 000 so'm. Haydan Pavlon Halol. Halol, keling. Sarvar Polonniki halol. Rustam Mahmad Dehqon oti bilan keldi. Hayda yakkalab kelasan. Yakkalab chop chopasan. Ulash rais bo keling, chortaqqa keling, bu yerga mikrofonga. Kamangaron'dan Bahri Buhalter'in nomidan 50 000 so'm. Kamangaron'dan Rahim Kulakan'ın nomidan 100 000 so'm. Kursan magazinçinin nomidan 50 000 so'm. Kamangaron'dan Manof Kamaz'ın nomidan 100 000 so'm. Samarkand'dan Hudorak'ın nomidan 50 000 so'm. Samarkand'dan Hakmurod'ın nomidan 20 000 so'm. İtak Beşkapı Slomboy nomidan 100 000 so'm. Usmon Tagosi'nin nomidan 50 000 so'm. Hey, ket nami shu? Ket nami shu? Qachon? Qachon kunda tu? Qachon kunda? Qachon? Yaqin odam bamni tularmiz. Kamangaron'dan Refat'in nomidan 50 000 so'm. Kamangaron'dan Almozxon'in nomidan 100 000 so'm. Zavqinin nomidan 50 000 so'm. Azamatın nomidan 50 000 so'm. Sobir dollarin nomidan 50 000 so'm. Erkinxonning nomidan 50 000 so'm. Xayrulla Hojibon nomlaridan 50 000 so'm. Zayn Ishpirin nomidan 50 000 so'm. Hayda Faxr Polvon. Hayda yasha. Halo. Qayda? Stop. Stop'dan Umar Akay'ın nomidan 20 000 so'm hadi keldi. Ahmad Fermer'ni oti bilan Faxr Polvon keldi. Ke, mana shuni olib keldimi? Quloq yo'qmi? Ber bir taqani ber. Hali yaqalaysan. Tayla ol. Vagasidan Said notidan oti bilan Jo'rabek Polvon keldi. Ke, 50 000 so'mga. Oda ortinglar, uloqda ortinglar. Mana qara. Uchtadan taylabsizlarmi? Urgutdan Meros Sport nomidan 50 000 so'm.
Bana kara. Otlarda yığıp yığıp da öyle. Düşündün mü? Bana şu borotkan oluk. Bana şu borotkan oluk. Bir gilam 25 bin son pul detaylaysan. Ekte 50 bin son detaylaysan. Hayda. Birinci taylaysan narsa koyganını. Şunu gilamını birinci paska taylaysan. Bir gilam 25 bin son pul. Ekte keyindekisi 50 bin son detaylaysan. Hayda. Kapın şu. Kavangarondan Murodlu ne oğlu Dilşot'un nomiden 100 bin son. Ergaş Kamaz, Siyadu. Urgut'tan Ergaş Kamaz'ın nomiden 300 bin son hadi akıl. Kavangarondan Hasan Hocibon'un nomiden 50 bin son. Yani ben de bir şey yapmadım. Ay vay şu kadar. Hey. Hey. Hani dolar mı? Hayda, hayda yakalap gelsen Pavlon. Sofova koyun yapkızın. Hello. Sarık Tepa'dan Abdümümin doktorunu otu bilen İsaq Favon kelli 50 bin songa. Kes olu bin o. Kaman Garon'dan Gani'ni nomiden 50 bin son. Hayda Favon. Halo. Babaşı basın mı? Babaş ke. Abis Kaşkadayro'da. Kaşkadayro'da Abis Polvon geldi 50 bin sonra. Yusuf Boy da otu bilen. Tayla. Farol Polvon dike alın. Uzun kuşlarda Farol Polvon geldi 50 bin sonra. Gustan Sufihona Şamboni otu bilen Farhat Pavan 50 bin sonra geldi. Tayla. Bu ot üç ayan böyle ya. Ha? Çürül bilen kemalar, mankaranlar, özü ulağlar yengil, 40 kilo çıkmaydı. Çürül bilen kemalar, ekten geldik inlemedik. Bu sefer kesen haram kulağımız, kafa bölümü yok mu Pavan? Bana şu borotkan uluk. Bir takkadaysan yanına 25 bin son pul. Ekte 50 bin sondan da talep gelesen. Birincisini bir takka 25 bin son. Ekte 50 bin sondan da talep. Otladı yıkıp talep. Çakır polvoları çakır. Avazını çıkar. Hey! Bahtiyor'un nomiden 50 bin son. 150 bin son eken bana 50 bin son. Hayda Mısır Mufullan. Kesti. Halo çıkar. Halo. Bir dakika 25 bin son pul bekeldi. Hayrola Hocibon'u otu bilen. Mısır Mufullan geldi. Kesti o. Takın. Ol takın. Hayda polvon yakalap ke. Samandar polvon teralo. Boşluğundan zaynini otu bilen Samandar polvon kelli 50 bin sümge. Polvon.
どんどん。はいだポロン。Abdulaziz Hojiboni nomidan 30 ming so'm keldi. Hayda, yakkalab kelasan polvon. Ziyo polvon, hayda. Hayda, yakkalaysan. Ol qo'lda tortib ol. Tortib ol, bo'lmadi. Tayyorlar, Ziyo polvonni kalon. Sofiyondan g'anini orti bilan Ziyo polvon keldi. 51 glam 25 ming so'm pulga. Tayla, seninki hem alol. İsa Polvon'daki alol. Urgut'tan Meyrut. İson Bank. Hayrolu'dan İson Bank notu bilen. İsa Polvon geldi bir glam 25 bin son pulga. Hey, mana endi bir to'y bacha, endi bir. Hayda g'ayrat, yakkalab kelasan. Halol qilding qarib. Hayda. Hayda. Azim akani oti bilan G'ayrat polvon keldi. Ellik ming so'm pul ekan, bunaqa. 50 ming so'mga ekan. Davay, ort, uloqda ort. Hozir borotgan uloq. Birinchisini bir tana deb taylaysan. Eshitopsan bo'lib, man qara. Usmon qara manga. Birinchisini bir tana deb taylaysan. İkinci, üçüncüsünü bir gram 25 bin son pul deyip taylaysan. Hayda. Oğullarını birbirinden ajratıp taylayalar. Çakır. Polonları çakır. Bir köşe kapatıp. Hayda. Yakkalap gelesen Polon. Hayda. Hayda polvon, halol. Ot kimniki? Rostan namoz bilan oti bilan Sajlo polvon keldi. Beri buni solimini ber. Mikrofon bilan aytdi. Endi biladi kasmishi endi aka. Hayda polvon. Jo'rabek polvon hayda. Vagasidan. Tayla, halol qil keyin aytaman. Beqopga. Tayla, ana endi halol bo'ldi. Vagasidan Rashidboni oti bilan Jo'rabek polvon keldi. Ber solimimni. Qo'lidan bu qo'l bilan. Mana qo'l bilan, qo'l. Hayda. Halol qilib olib keldi qo'linga. Hayda, to'y balani tavosini nomidan bir to'y qo'yamiz, Ziyo polvon nomidan. Amin dia dia sam yaqta odam bachi. Yes, I will be back.
Haydi Gafur Polvon. Akoy endi kesini. Yakkalaysan Polvon. Jilov düşle. Yok, kor. Akoy ziyoyet. Haydi Polvon, yakala. Alo, Tayla. Stop, stopdan Karim Ferme notu bilan. Azamat Polvon keldi. Kel, Solmingno. Mangre. Mangre. Traktor, qani bitta blok yuqoriga chiqib ketdimi? Ha. Echo, shoshma. Tayla. Vay, Sharif yerin mana isa yaqqa foto yaqsa. Ana. Komandarondan Ozod Fatto akaning o'g'lining nomidan 50 ming so'm. Hayda, 50 ming so'm deb o'g'ri taylabki. Hayda. Ustari, bo'lsa yaqdi. Qo'ng'isi. Komandarondan Bosyakalin o'g'li Sharif bitta manga agar Xudo o'g'il bersa shunaqang to'y qilib beraman deb bu yerga solim qo'yibdi 100 ming. Hoji bolalar bitta shu balaga fotiha beringlar, kelasi yilga shu bitta qo'shqorda o'g'il bersin. Amin. Allohu akbar. Hayo, mana o'q otdi kek, bexke. G'ayrat polvon. G'ayrat polvon keldi 50 ming so'mga. Bir tanaga kelibdi. Komandarondan Isrofilli oti bilan. Bir tanaga kelibdi, ke, chekino. Bu manqira. To'g'ri. Hayda jira. Hayda polvon. Hayda yakkalaysan. Hoppa. Hayda Meros polvon. Jilov düşle. Chop bo'lmadi bu endi. Chopasan. O'zingga ham bo'lmadi, unga ham bo'lmadi. Yasha saniki so'p. Hayda. Yakilla qildi da bunga. Hayda polvon. Hayda Murodali, yakkalaysan, jilovda ishla. Shu jilovda. Qo'y endi kesin. Halol. Niyasha. Dasmoyaga tushib ketdik-ku. O'zini oti Murodali polvon keldi. Ol solimingni. Я, вот, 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 вот,
میکروفون آوازونو کوتارین گه پاستا بامدار ایشیب اتکن اکن آلارو قیلین گه بالانو کوتارین سم یتمید اکا او کاماز دیگه چیکار سمموز یتمید اکا پاستا داون Hayrolidan Azim akan nomidan 25 ming so'm keladi. Ey, bala bo'lmadimi? Ha, bala bo'lmadimi? Ha? Bo'lmadimi? Shunga qarshi. Komandirondan Ravshanning nomidan 100 ming so'm. Kelish Hojiboni o'g'li Ravshanning nomidan 100 ming so'm deb keldi. Haydi Yaşan Bağ, haydi. Gel ya Gabrakon, böyle. Salak sizde ki. Kamangar ondan müminliği otu bilen. Abrakon Yaşan Bağ geldi, halol. Olin solim gizli. Mana shu borotgan uloq, ikkita uloq taylasa man qara. O'rningdan tur. Bir toy deysan, birinchisini. Eshitibsan man qara, o'lsan. Birinchisini bir toy deysan. Bir 200 metr yuqoriga kelasan, bir tanadan ikkinchisini taylaysan. Man qara. Mavodo birontasi mana tortib olmasin. Eshitdingmi? Yerga tushsa keyin traktor taylaysan. Eshitibsanmi? Kulağı kesilgen uluk bir toy. İkincisi bir tane de taylasan. İlk de uluk tayla. Çakır, bololları çakır. Toy ketti. Haydi alır bolollar. Çülbürgü kesip bir korkulama ait bu kıyay. Ya polon. Görebek polon mahkem bul. Haydi, haydi, haydi. Halo. Lan şu polon bir ki. Ne toy ne? Göşeşasına. Ne göşeşasına? Ne göşeşasına? Göşeşasına. Ben kara kara ki kulağı bir sağar. Tana. Kulağı bir mesela toy. Kötar. Bu tana. Tana bu. Bir hake. Kamangar ondan Yunus'ta otu bilen Cürevi polon bir tana gökelli. Şekeri bir. Halalın bilsin. Şurada naylon. Yakalaysan. Manzarov'da oturmaz mı? Haydi, haydi polon. Halol. Abdurrahim polon geldi bir tanaga. 50 ming mi yok bu? Bunu... 50 ming son pul bir glam ikan. Tanak el ya. Hayda zaman polon çürbür bese bir koray tıkı yay. Hayda hayda zaman polon hayda. Hayol. Amon Kotan'dan Hayrullah ve Hocaboğan'ı otu bilen Azamat Polvan bir toy getirdi. Helal olun bilsin. Elimizde pülyen bor, pülyen bir. Azamat, elin misin sanga toy hayrullah reiske, davay hayda. Hurmatli ortoqlar, bugun g'iz qishlog'ida qonoqli Ashurov Shodmon akaga to'y bo'ladi, qonoqli to'y. Bugun mehmon tushadi, erta chopiladi. Hammalaringiz to'yga marhamat qilasizlar. Shu kishining nomidan 50 ming so'm hadya keldi, buni ham yozib qo'y. Komillarga siyasi. Urgutdan Komillarga nomidan 30 ming so'm hadya keldi. Komil aka bitta bu yoqqa keling, to'rtaga keling. Hayda polvon.
oyna hiç. Toya var. Hayda. Ye vay. Gösala, gösala. Hello. 50 000 sum pul. 1 gram. Hayko. Bir kime yaptı ya? Rashid bo'lgan o'ti bilan almos polvon keldi. 50 000 so'm pul 1 gramga. Ro'zi qilgayni o'ti bilan Faxri polvon keldi. 50 000 so'm pul 1 gramga. Hayda polvon. Bilagiga qisib bersin Faxri polvon. Bos. Faqat afon qilib olish o'zingdan. To'ydagi safon qilib bermaydi. Bezi ana modan, amolat ge sağone. Ey, lezve ate ge lezve ya. Refat. Lezve kolumba te ge lezve kolumba ya. Ha. Lezve. Balonga bir, bor. Bor bir bir. Mayda bizim yosh katta bu, bor. Hayda. Choy tadi choy. Bölende reklama böl çora, boşuna ne çora o teke komasın yana. Bir yaka hayda yek. Hemen kalmaz var. Kekasa battı. Oraya ekten yordam kliniyle önde. Ey bir maza. Hayda op çıkayım. Hayda polvon hayda. Farot polvon hayda. Ey yaşa. Hayda farot polvon. Halo farot polvonniki. Qo'stan Sofixon Eshonbovning oti bilan farot polvon keldi. Algardan Malik polvon keldi. Vasidan Toyir Reis to'ti bilan. Tana. Tana. Qaysinik tana? Malik polvonniki tana. Vasidan Toyir Reis to'ti bilan Malik polvon bir tanaga keldi. Ke. Gilimni ham ber, buni e'lon qildim, davay. Kamangaronda. O'rtoqlar, Kamangarondan Rajab Ali aka hammalaringiz bilasizlar gazchi bir yaxshi niyat bilan o'sha meni ham nevaram bo'lsin, o'g'il bo'lsa, kelin o'g'il tug'saga mana shu quruq soyga kelib bir katta to'y qilib beraman deyaptilar. Shu kishiga berib fotiha beringlar hojibo. Kelasi yilga bitta shu kishiga qo'shqorda bir o'g'il bersin. Amin. Allohu akbar. Vay, mushik tegin ya. Nabi polvon, haydar, yakkalaysiz, tayyarsiz deg halol. Zambarakdan Nabi polvon keldi. O, kel solimini ol polvon. Hayda. İspanzadan Mahmut Kamaz. İspanzadan Mahmut Kamaz'ın otu bilen Nabi Polvon kelli 50 000 pul bir gramga. Bana şu borotkan loq
Hayda polvon. Hayda siroj polvon. Hayda. Mahkamlik qo'yingam. Yakkalaysan faqat. Farhod polvonniki halol. Do'stlar, Sobixona Shomboniki bilan Farhod polvon keldi. Shavkat Teoti bilan siroj polvon keldi. Keyin qo'yingan solingni ol. 50 ming so'm pul bir gilamdan ber. Gilamni ham ber. Ha, gilam ham ajoyib. Ana. Bu ham o'zingniki, ey. Ekoyam o'zingniki. Oh. Deyga kesirishni. Hayda, yakkalaysan. Taylalol. Sariq tepadan Zayfullo polvon keldi. 50 ming so'm pul, 1 gilamga kef polvon. Ber, ber, gilam ber. Bir gilam katasini ber. Ber. Mirzo qishloqdan patta akaning oti bilan keldi. Zayfullo polvon. Hayda. Hayda polvon, hayda. Ana shu polvon. Hayda to'xta. To'xta traktorda. Ulisi ham kelsin bir daroba bo'lib taylasa. Shu yerga to'xta. To'xta. Yakkalaysan polvon, yakkalaysan, yakkalaysan. Taylalol. Ha taylaya. Xiyos polvonniki halol. Chag'izmondan Jo'rabek Kasrni oti bilan G'iyos polvon keldi. 50 ming so'm pul 1 gilamga ojira. Ana endi opor. Bir tara deysan birinchi. Bir tara deysan. Ikkitasini. Ikkita tana 50 ming so'mdan pul. Tushundingmi? Mana shu borotgan uloq. Birinchisini tana deb taylaysan, ey maqra. Davshan nomidan. Organ o'g'li, somonni yo'q dedi. Somonni qo'y, Davshan nomidan 50 ming. Kamangarondan. Usto amona. Ey, yo'q mi? Yo'q. Yo'q. Usta Amonakani o'g'li til Ravshani nomidan 100 ming so'm hadya keldi. 50 ming so'm. Eshombo haydan. Ey, chiqaslami yo'qmi? Mana mashinaning tagidan ketasiz. Ko'maning nima narsalar yo'q. Hayda, Almos, hayda. Hayda, polvon, jilarisa bir. Qoch, qoch, ut. Tayyor o'tsaniki. Yaxki polvon. Varasidan Rashid bo'yni oti bilan Xo'jadog'dan Almos polvon keldi. 50 ming so'm pul 1 gilamga. Qarzorga. 50 boni nevralari Kamoldi o'g'li Sardorning nomidan 50 ming so'm hadya keldi. Qotiya beringlar. Kelasi yilga bir o'g'il ko'rsin, ko'pkari qilib bersin. Amin. Allohu akbar. Hayda polvon, tayyor. Xo'jadog'dan Sodiq polvon keldi.
o'zini oti bilan 50 ming so'm pul bir takaga. Mana-ma, keling, polvon. Da, ulug'lar bo'linglar. Shu mashin. Nomeri bor, oformat qilingan, olib ketaverasan, kimga taqdir qilsa. Hayda. Kamangarondan Oblokul Svetchni o'g'li Akmal 100 ming so'm hadiya olib kelib, menga bitta foto olib bering. Mana agar kelasi yilga mana shu bitta o'g'il ko'rsam, agar mana shu yerga to'y qilib beraman, ko'p kerak to'y deb niyat qilibdi. Hoji bolalar bitta shu yigitga foto beringlar. Kelasizga bir qo'shqorday o'g'il bersin, ko'p kerak qilib bersin. Amin. Allohu akbar. Hayda Muntoz. Hayda tayla sani kisob. Alo. Yuz ming so'm, ke. Ot kimniki? Mehroddan Ergash rais oti bilan keldi. Muntoz polvon 100 ming so'm pulga. Hayda. Tubas qo'ron so'maydi. Ochiqni qo'rga. Hayda g'ayrat polvon. Qashqadaryodan Yusufni oti bilan g'ayrat polvon keldi 100 ming so'mga. Noinsof hech bo'lmasa churbulingni yashir, yashir bunog'i. Olib kelsa ku churbul bilan yana ko'p so'z qilasan berib kelib. Iye. Polvon. Bota. Axadan. Jaka. Tu tushib tashashsin. Tu tamam, tu tushasin. Sizni bo'lan, qora nosat, qora. Hayda polvon yakkalaysan, yakkalab taylaysan, yakkalaysan. Hayda polvon, hayda. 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 Tayla halol saniki. Ke. Muntoz polvon ke. Halol saniki. Ergash reis oti bilan Muntoz polvon keldi 100 ming so'm pulga. Halol polvon. Kel bu yoqqa. G'afur polvon keling. Teganadan Abdulla akaning oti bilan G'afur polvon keldi 100 ming so'mga. Haloling bo'lsin. Traktorda hayda, hozir mana shu Zaporojye bo'lib borib taylaysan. Key. Hayda bu yoqqa. Shoshmay tur, hozir mana buni ko'tarsin. Halol. Amir polvonniki halol. Rustam buxgalterni oti. Kimniki oti? Bekzod kemasmi? Vag'ashdan Bekzodni oti bilan Amir polvon keldi 100 ming so'mga. Mana qara. Mana shu boratgan ulug'di. Bittasini o'sha quloqqa kesilgan taqa bor-ku. Zaporoj deb taylaysan. Yoniga ikkitasini 100 ming so'm pul bittadan taqa deysan. Chekovka. Davom edi. Hayda polvon, yakkalab kelasan, yakkalab. Hayda Amir polvon. Asta, asta, asta. Halol.
Қарадың қана? 100 мин сом пул бір такка бұл. Құлақ кезек құлағын қарады. Амир Павлов келді Запорожға. Запорож машинасыға. Вағастылық Бекзотты оты білен Сарық Тепалек Амир Павлон келді бір Запорож машинасыға. Тайла. Тайла, Абдулла. Үргіттен Мейрош спорты оты білен Азамат Павлон келді 100 мин сөм бір пол бір такаға. Камангарондан Yunuslu oti bilen Görebek Polvon geldi 100 bin son pul 1 takaga Olmalı bunlar da ort kirindi Ol Hazır et peşekir. E hadi kuşun montarasan be, kuşun adam be. Aman yok işi. Ey. Aman yok. Hayır Müslüm abi. Gel. Ey. Müslüm vay. Aga işi montarayı kaydım ekana mayno. Mirgancadan Akram Akan'ı otu bilen Müslüm Polvon geldi. Kep Solming ne ol? Mahmut. İyi bana ver gel. 100 bin sen de. Hani. İyi yaşa Polvon. Bunlar al. Hey, kötüsü bir şey yapma. Hayda. Fakhri Polvon tayla halol seniki. Kavangarondan rozi qilgayni oti bilan Fakhri Polvon keldi. Ke. Ber solimini. 100 ming so'm ber. Polvonlar mana shu ulug'dan keyin tuya qo'yiladi. Ulfatni nomidan bir tuya qo'yamiz 100 ming so'm puli bilan. Otlarni almashtiringlar. Hayda Polvon, hayda. Hayda. Traktorning ustidagi uloqqa tegma. Hayda. Yakkalab kelasan polvon, yakkalaysan. Yakkalaysan polvon. Hayda. Yakkalab kelasan polvon, yakkalaysan. Bolalar keyinga o'tinglar. Yakkalaysan, yakkalaysan. Yakka, yakka, yakka qilasan, ha? Yakkalaysan. Uzup tayla, uzup tayla. Yakkalaysan, endi chop, chopasan. Buxoroda go'r kel. Hoji bolalar mana shu Kamangarondan Mahmud 100 ming so'm hadya qilib bitta manga potiyo beringlar, manga ham bir o'g'il bersa ko'pkari qilib beray deb bitta fotiya beringlar shunga. Amin. Alloh qaroldi. Halol murodallarga. Kamangarondan Fozildi oti bilen
Kalangan ondan Murat Ali Kelli. 100 bin son pul bir takaga. Mahmut, kes bakın. Bir tüyede taylaysan, Usman. Öyleyse paskova bulup taylaysan. Bir tüya, 100 bin son üstüge pul yubur. Bitti taylap gekene bir tamıca kılaydı. Bir özünü. Hayda, yanıga taylamaysan, o şey kulağı kesilirken takkani taylaysan. Bir tüya, 100 bin son pul deyip o bulup tayla. Hayda. Bilagini kuchibor olib keladi. Bitta o'shanday o'tirib taylab kelaver. Adrenni o'g'li Jafar nomidan bir sotli telefon. I 100 ming pul. Hadiya qilib hadiya beribdi yana menga bitta foto bering. Mangam xudo o'g'il bersa agar bitta to'y qilib beraman ko'pkari to'y deb kelibdi. Hoji bolalar shu yigitchagan bitta fotiya beringlar shu kelasiga bitta qo'shqor ro'y o'g'il bersin to'y qilib bersin ko'pkari to'y. Amin Allohu akbar. Ha, ko'pkari ham ko'paydi xudo xolasa. Tarildi. Miljonlardan tiyam. Hayda, hayda. Tortishki. Tortishib topki. Tortishib topasan. Qaysingni bilagingga quchibsaga olib kelasan, ha, baraka top. Hayda, tortish. Ha, tortish ket. Qiziq qinoni. Tortish ket. Ha, qiziq qinoni. Hayda, polvon, hayda. Yakkalab kegi. Faqat yakkalaysan. Hayda, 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 polvon, hayda. Ey, yasha, hayda, hayda, yakkalaysan, yakkalaysan. Halol, mana shu polvonniki. Sarvar, 100 ming so'mdan pul bittadan taka deysan. Ushta hayda yakkalab kelasan polvon. Hayda, hayda, yasha polvon. Qo'y endi kesini, nima qilasan tortishib. Halo, halo, ke polvon. Halo. Ey, maqal qilma. Maqal qilma iltimos sandan, ey uka. Surxondaryodan bobosh polvon keldi. Vag'ashidan toyra keldi oti bilan. 100 ming so'm pul. Ey, sada bobosh. Ey bobosh. 100 ming so'm pul bir taka deb bir chekini ber. Burgut laqabli ot ekan. Peshonasiga yozib qo'ymagan bo'lsa qayerdan bilayman uka. Hayda polvon, hayda. Halol mana shu polvonniki. Almos polvonniki halol. Rashid boni oti bag'ashdi. Bag'ashidan Rashid boni oti bilan Almos polvon keldi 100 ming so'm pul bir takaga. Oh, soling meningni. Husanboy Tayland. Ah, yesam. Chipdan Nodirni oti bilan Husan polvon keldi bir taka 100 ming so'm pulga. Bes solimini. Yesam polvon, hayda. Chekdi, chekdi, tushib ketdi. Oh. Obe. Otlaringizni almashtiringlar, mana shundan keyin 9 bo'ladi. Mana shu solimdan keyin 9 qo'yamiz. Hayda, Samandar polvon. Hayda. Poshvondan Zayni Shpirdi oti bilan Samandar polvon keldi. Bir solimini.
Mahmut. Yakalaysan, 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 yakalaysan. Ha, çöp indi. Keyin götürüler balalar. Keyin götürüler baraka top kurlar. Hayda polon, hayda tayla. Yaşa Hasan polon ne oğlu ya? Halo. Urgut'tan Nemad Reis'i otu bilen. Abdusalom polon kelli, 100 bin sön pul. Ne ozu gerekiyor? Davay, hayda. Halo, bir dakika. Kavangaron'dan Klicakani oğlu Firuz Polvon 100 bin sömge kelli. Ke, halol sana ki ama halol. Ke. Aynı sonu da olur mu? Ne? Bahadır'da cüreleri nomiden 9 koyladım. Ön bölüptü yine ha bir tane koşulüptü ha. Gayret olun bir kirin. Bir kirin. Bağlar hey. Yukarıya çıkmasalarınız traktör bulmayın. Taylamayınız solümünü müpzar. Çık hey hamane bir kez. Yukarıya çık. Ya op op de hayda yukarıya çıkıyor o balalar. Tay hayda mı traktörde? Bakara. Hayrat polvon keldi. 100 bin sömge. Ulaşakane otu bilen. Gıstan ha? Gıstan ulaşakane otu bilen keldi. Muradlar Boğdurdu cörelerinin nomiden Sınıftaşlarının nomiden Çök çıktı mı bağlara Haydi indi haydi öp Paka yok ha paska Kulak yok ha paska Mankara Osman Oborup tayla öp paska Örtüge Bir tokuz dert tayla Haydi Tokun Örte bilen haydi örte bilen Bir tane Bir glam, bir svetnoy televizor, bir telefon satıvi, bir gaz piltayır ondaki, mantık kaskok, yine satıvi telefon, dazmolde, termos, adio. Hamasını tekşiri bulasın, hamasın ufak ufak oturuptu, yangi. Suat çar suatı. Hayda, hayda polvon yakalaysan. Hayda. Hayda.
qo'ydi, yakkalaysan, yakkalaysan. Qo'yishlarni qo'yib keldi. Hallo, mana shu polvonniki. Halim polvonniki, hallo, shu topdan ke. Где по панджалу? Чептан фазляканы. Чептан фазляканы отеблен. Халим полон келді тоқ кузга. Чекіні беліңлер полонны. О, жера. О. Хайда. Usta 100 bindan de bo'lib taylar. Pul. Ular deyman. Ha, ha. Uchoy ham 50. Uchoy ham 50. 50 ga qani bu sidan 50 dollar yo'q. 50 ligini nomidan, 50 talik dollar, dollar, dollar. Ha, tudo que tudo. Ana, jera, jera. Em bal oy. Allah da chega, vamos de novo. Eu ia me piar, mas ele quer ir para cá. Hello. Chepdan Nodir noti bilan Husan polvon keldi. 1 so'm 100 ming. Ayiz, 1 so'm yaqin ko'tardi. Bu video bo'lmadi. Qani, qaytar bir, buyoqqa, buyoqqa. Mayli, mayli. Mayli, mayli. Buyoqqa. Hayda polvon, qo'ychilarni tushirasan, ha? Tushirdik, qo'yib yubor endi. Hayda polvon, yakkalaysan, yakkalaysan polvon, hayda. Yakkalaysan. Tortishki. Ha, tortishib o'yna. Tortish. Hayda yakkalaysan. Qo'yichlarni qo'yib yuborasiz keladi otdi. Halo. Mumtoz polvonniki halo ke. Qing'irdan Asror raisni oti bilan Mumtoz polvon keldi 5 so'limini. Yana bittasi keldi qani. Aqil polvon. Rustamni oti bilan Faxr polvon keldi sariq tepadan. Ke so'limini oljira. Naxsi amayib ko'ra naqa fafti. Min murda soda min ko'rma, ey, to'r atom dakir. Opke, traktor da opke, ekta uloq taylaysan. 50 gakane nomidan, ekta 50 talik deb taylaysan. Dolar, 50 den dolar ki. 150 min sundan, 300 min sun. Dolar. Ekta 50 talik dolar deb taylaysan 50 gakane nomidan, hayda. Bala deyiz. Obor tayla 50 gakane nomidan. 150 mingdan deb, ha? Yana 150 mingdan deb. Dollar qaya ko'rmaydi. Ne, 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 qo'rqma. Bolalar ko'rgan, 9 dollar. Nima dedi? Deb. O, san bergan, bergan. Ha, va'm bo'ldi. Ha. Ekta 50 talik deb tema borib taylaylik aka nomidan. Hayda. Yo'q, gapirmang, yo'q. Azib. Halimga qarash, halimga. Ha, amjim batirdi, hamma xato qildi. Yaxshi bo'ldi. Yo'q, yo'q. Yo'q, bo'lmaydi. Hayda polvon, hayda, hay yasha. Hayda. Hayda. Jilovni ushla. Hayda, tayla. Tayla halol.
Qamanagar ona Shavkat Toti bilan Siroj polvon keldi. Almashtiringlar, mas kuch qo'yamiz, mas kuch boshina. Hayda, bitta qulog'ini kesgan maqra, Usmon. Ana shu qulog'ini kesgan takana o'ribdilar. Boshqa taylama. Bitta mas kuch mashina deb o'z ko'rdi odamlar, naqa deb boshina. Hayda. Mayli, o'sha tayla, yengil bo'lsa ham mayli. Hayda. Bahodirni jo'ralari 49-chi o'rta maktab o'qituvchi o'quvchilari nomidan bir maskuj mashinasi. Bo'ldimi? Haydi polvonlar jo'naldi. Mumin haydi. Haydi, qavol. Haydi, Malik polvon. Ey. Maskuj avtomashinasi ana shu. Hayda vas Hayda yakkalaysan polvon yasha. Qayra qo'l tayla olsan ekan. Ke. Maskuj. Ke polvon. Qayra polvon ke. Chekdi ol. Azim patronni oti bilan g'ayrat polvon bir maskuj avtomashinasiga keldi. Halolim bo'lsin polvon. Ol borib solingni. İşle cilavda. Zokrakan'ın nomidan 50 bin insan hadi akelli. Bahadır'ın oti bilen Siroj polvon bir takak akelli. Fahri, Sarık deba Fahri polvon geldi. Bir taka. Hayda polvon hayda yaşa. Hayla halol saniki. Ke. Meros polvon keldi. Raketa laqabli oti ekan. Rizqulgayni oti bu ham san. Alo. Yo'q,
Qo'rqishoqda Ural akaning oti bilan Dilshod polvon keldi. Ber buni so'lamani. Bir taqaga keldi, ber. Mana shu borotgan uloq. Mana shu uchta uloqni bir tanlaysan Usmon. Да. Я то. Там тебя. Митя. Хай там Лезва. Хай там Лезва. Хай там Лезва. Хай. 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 Refat polvonning yangi oti bilan Yunus polvon bir tanaga keldi. Lezva laqabli oti bilan. Samandar polvon keldi. Chag'izmondan Jo'rabek Kasirdi oti bilan Samandar polvon keldi bir tanaga. Hayda polvon, hayda. Hey. Takay ona da bitta gilema qatdi. Yo'q, mana yo'q. Hop. Hop, sket. Hop, startus. Ya qalaysan, yasha halol mana shuniki. Karim Fermer'in oti bilan Azamat polvon keldi bir taqa kejira. Ke. Namomi ya. Asfalt. Hamis Omanmi. Hamis keldi mi uloqlarda? Baqara. Mana shu borotgan uloq. Bittasini qo'y deb taylaysan. Ikkitasini bir gilam, bir taqqa deb taylaysan. Uchta uloq taylaysan. Bittasini bir qo'y deb taylaysan, birinchisini. Ikkinchi, uchinchisini bir gilam, bir taqqa deb taylaysan. Bir gilam, bir taqqa har bittasi. Beri, beri yiqma. Jo'rabek, hayda, Jo'rabek. Hayda, Siroj polvon hayda. Hayda, Siroj polvon hayda. Halol, halol. Tayla. Jo'rabek, hayda. Hayda, to'yda egasi Murod qilgan oti bilan keldi. Bir taqa bir qismi. Porsi, tort. Tayyor halol zariki. Shivay. Beshkapadan Islom akani oti bilan Jo'rabek keldi. Beshkapadan Islom akani oti bilan Jo'rabek keldi. Bir. Bir yaka kelle polo. Bir dinleme. Koy kelle mi koy? Ha? Mane ina gostan takto, mane ina gostan esli, balan gostan. Kani san tanledin mi ne? Bisa rukki. Bisa.
Kim şirin Mahmut? Kim şirin? Beşkabadan İslam'daki. Beşkabadan İslam'daki otu bilen. Algar'dan Cerebek Polvon geldi bitti kuyga. Siroş Polvon geldi. Tüydi egesini otu bilen. Gelip solumun ne ol? Polvon. Traktörde haydi bana bunu otu bulgin. Ke. Jeremy Aspa, solo mi tiene mi. Olin. Ah. Kalka. O zaman hangi doktor Jeremy Aspa? Doktor ne? Ha? Ha. Doktor ne? Doktor diyor mu? Ben çok zekta. Ben hasta mı reşva? Ne sağ Hayda Polvon. Tayan. Mümin Polvon'u otu bilen Abrokhan Eşombo keldi. Bir dividi. Bu takım yok. Ver takanı ver. Çekili ver bu kişini. Amin Saravan'ın ulaş tanıcı alın. Haro. Rahva dı. Kamangaron'dan Amin'in nomiden 50 bin zamadiye geldi. Dıktır atı o. Merhaba oğlum. Cebet cebet. Tiyan bastı şu an. Ne ne ne. Hayda Polvon, hayda! Hayda, hayda, yakalaysan, yakalaysan! Ay, yaşa Polvon, yakalaysan, yakalaysan! Müslüman, hayda! Tayla! Ay, yaşa! Amon Kotan'dan Hayrullo Hojibon'u oti bilen Müslüman Polvon bir divide 100 bin son pulga keldi. Halol işem halol, teyme halol, halol, halol. Bekki, latip boy bekki. Ştop'tan Mulla Samar'da Ştop'tan Mulla Samar'da oti bilen Latif Polvon bir divide 100 bin son pulga keldi. Hadi yaşan Polvon. Hayda, hayda traktör dopke. Söylenem değil, hayda. Yine burada korkunç bir bomba var. Ben de görmüyorum. Ne şu da? Tamam şu. Ben değilim. Hey, çapit, ben de korkunam. Gel. Çoğukunam. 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 Hey. Yardımcı. Korkunç bir bomba var. Ben de. O çıkışı bu. Baktan peş olmuş. Ne yaptı sen? Çoğukunam. Ben de görmüş. Buzange kazanmış. Peş olmuş. Hey. Hey. Buzange. Norkoyu Alişer'in nominal kamangarında 50 bin sema diye geldi. Tayla Fahri Polvon.
Ergash Rais bo'lni oti bilan Absalom Polvon keldi. Ke, bu solimingni ol 100 ming. Absalom. Faxri Polvon ekan. Faxri Polvon ke. Qaynoq Hasan Polvon. Traktorga orta. Traktorga or, traktorga. 100 mingdan deb oborib tayla traktorga. Ey, ey, ey. Qo'stan bo'rayakani oti bilan Husan bo'yib polvon keldi 100 ming so'mga. Beram, beram. Hayda. Tayla. Beqopga, traktorga tayla uni. Zati bor Shavkat. Shavkat. Ey, ey polvon. Qashqadaryodan Abish polvon, ispoydor. Qashqadaryodan polvon keldi 100 ming so'mga. Ispoydor. Ispoy noti bilan. Qani traktorni sizdan ziyodlab, davr tushinglar qani. Avval kim o'tirgan bo'lsa o'sha tursin. Push traktordan. Hayda 100 ming so'mdan deb o'borib tayla. Tayla o'borib. Ya, uchta 100 ming so'mdan deb o'pirib tayla. Tayla serga tayla, taylab ketaver. Tayla deb olmasang, ho. Tayla. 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 Tayla deb olmasang. Tayla. Yerga tayla, yerga tayla. Usmon yerga tayla. Bugun g'ostdan Shonmon akani uyiga mehmon tushadi, o'rtoqlar. Ertaga to'y. Hammalaringiz marhamat qilasizlar. Mana shu taylangan ulug'lar, mayda o'rtoqlar, kelganlaringiz uchun rahmat. Hammalaringizni uylaringizga mana shunoq katta to'ylar bo'lsin. Amin, Allohu akbar. Ha,